tobora ko'proq odamlar so'nggi paytlarda emlashdan voz kechishmoqda va ularni bolalariga ham ravo ko'rmayapti. Ularning gapi ba'zan g'azablantiradi. Shuning uchun biz keltirilgan dalillarni rad etish maqsadida tahlil qilmoqchimiz va ayni paytda sizni anti-emlashlar bilan yuzaga kelishi mumkin bo'lgan nizoga tayyorlaymiz. Nega men bolalarimni emlayman? 189-chi yozuv blogi. Vaksinalar tarkibida natriy glutamat, antifriz, formaldegid, alyuminiy, qo'rg'oshin va simob bor. Ha, vaksinalarda kimyoviy moddalar anchagina. Ammo yana nimadan zaharlanish mumkin? Suv, olma, qahva va rostini aytganda, siz me'yorni bilmasangiz, deyarli hamma narsadan. Hamma narsa miqdorga bog'liq va vaksinalarda bu kimyoviy moddalar juda oz. Masalan, alyuminiy samarali bo'lishi uchun ba'zi vaksinalarga qo'shiladi. Har bir dozada bu metal milligramining 125 mingdan bir qismi mavjud. Lekin umuman olganda, biz oziq-ovqat va ichimliklar bilan kuniga o'rtacha 30-50 mg alyuminiy iste'mol qilamiz. Kuniga bir marta emlangan bo'lsa ham, bu vaksinalarga qaraganda ancha ko'p. Ba'zilar tiamersaldagi simobdan ham hayiqishadi. Vaksina bu bakteriyalarning ko'payishini oldini olishga yordam beradi. Ammo 2001-yildan beri bu modda bolalar uchun vaksinalarda deyarli qo'llanilmaydi. Odamlar tinchlandi, faqat tasdiqlovchi tadqiqotlar o'tkazilmadi. Tabiiy mahsulotlar bolalar uchun foyda ekanligini bilamiz. Shunday ekan, nega farzandingizning immuniteti tabiiy ravishda rivojlanishiga yo'l qo'ymaysiz? Vaksinalar immunitet tizimi ular bilan tanishishiga imkon beruvchi zaiflashgan bakteriyalar shakllarini o'z ichiga oladi. Keyinchalik haqiqiy hujumga tayyor bo'lish uchun tana o'zini himoya qilishni o'rganadi. Ha, yangi tug'ilgan chaqaloq tabiatan ba'zi kasalliklarga qarshi immunitetga ega. Chunki ular tug'ilgandanoq ona sutidan kerakli antidotlarni oladi. Har kuni minglab mikroblarga duch keladi va ularni yengadi. Ammo biz immunitet hali mavjud bo'lmagan kasalliklarga qarshi emlayapmiz. Shuning uchun biz barcha kasalliklarga qarshi emas, balki faqat eng xavfli kasalliklarga qarshi kurashamiz. Bolalar juda kichik yoshda emlanadi, chunki ular kattalarga qaraganda ko'proq infeksiyaga ta'sirchan bo'ladi. Agar allergiya bo'lsa-chi? 1997-yilda olimlar allergiyaga vaksinalarning bog'liqligini shubha qila boshladilar. Ular tadqiqot o'tkazdilar. Unda 5 yoshdan 6 yoshgacha bo'lgan 2100 bola ishtirok etdi. U tasdiqladi, vaksinalar bolalarni allergiyalardan himoya qiladi. Umuman olganda, emlashlar himoya qiladigan kasalliklardan kim ham qo'rqardi? Bolam buqadek sog'lom. Qarang, mening genlarim bilan uning qo'rqadigan hech narsasi yo'q. Lekin u qizamiqni oldini oladi. Shunga nima bo'pti? Emlashlar odamlarni turli kasalliklardan himoya qilishda juda yaxshi vositadir. Immunitet hatto avloddan avlodga ham o'tadi. Ammo emlashdan oldin vaziyat juda salbiy edi. 1967-yilda suvchechak millionlab odamlarning hayotiga zomin bo'ldi. 1980-yilda aholini faol emlash orqali uni yengishga muvaffaq bo'lindi. Qo'shma Shtatlarda poliomielitga qarshi emlashdan oldin yiliga bu dahshatli kasallikning 13-20 ming holati qayd etilgan. Minglab bolalar tayoqchalar bilan yurib, nogironlar aravachasiga mixlangan. Ular sun'iy nafas olish qurilmalariga bog'langan edi. Qizilchaga qarshi emlashdan oldin 1964-yildan 65-yilgacha yangi tug'ilgan chaqaloqlarning 2000 dan ortiq o'limi va 11 mingdan ortiq homilaning nobud bo'lishi qayd etilgan. Qizilcha bilan tug'ilgan 20 ming bolaning yarmidan ko'pi eshitish qobiliyatini yo'qotgan. 3 mingdan ortig'i ko'rish, 1800 nafarida rivojlanish kechikishi kuzatilgan. Qizamiqqa qarshi vaksina paydo bo'lishidan avval AQShda deyarli har bir kishi bu kasallikni boshidan kechirgan. Bu juda yuqumli kasallik. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti 2010-2016 yillarda muntazam emlashlar 20 million 400 ming qizamiqdan o'limning oldini olganligini ta'kidlaydi. Mayli, keling, autizm haqida eslaylik. Ko'plab vaksinaga qarshilar 90-yillarning oxirlarida vaksinalar autizmga olib kelishi haqida maqolani pesh qilishadi. Unda aytilishicha, bolalarni qizamiqqa qarshi emlash tufayli ichaklar yetarli miqdorda ozuqa moddalarini o'zlashtira olmaydi. Bu esa autizmning rivojlanishiga olib keladi. Keyinchalik bu ish 25 yaqin keng ko'lamli tadqiqotlar tomonidan yomon niyat bilan bajarilganligi ma'lum bo'ldi va ikkala xulosani ham butunlay rad etdi. Bundan tashqari, ishning 13 muallifidan 10-tasi emlashning xavfliligi haqidagi dastlabki da'volarini ommaviy ravishda rad etdi. Bolalarni himoya qilish istagi tushunarli,
lekin emlashlar va autizm o'rtasidagi bog'liqlik haqida hech qanday dalil yo'q. Hukumat o'z bilganini qilishi mumkin emas. Ota-onalar farzandlarini emlash yoki emlamaslikni tanlash huquqiga ega bo'lishi kerak. Hech kim bolasini ota-onasidan yaxshi bilmaydi. Bu savol faqat sizga va farzandingizga tegishli. Yo'q, unchalik emas. Vaksinalar nafaqat sizni, balki atrofdagilarni ham himoya qiladi. Bu o'ta muhim. Agar siz o'zingiz kasal bo'lmasangiz, uni immuniteti zaif odamlarga ham yuqtira olmaysiz. Keksa yoshdagilar, chaqaloqlar va tibbiy sabablarga ko'ra emlash mumkin bo'lmaganlar, masalan, kimyoterapiya tufayli vaksina ola olmaydiganlar shular jumlasidan. Qancha ko'p odam emlangan bo'lsa, bakteriyalar tarqalish ehtimoli shunchalik kam bo'ladi. Bu kollektiv immunitet deb ataladi. Jamiyatning zaif qismini hali ham samaraliroq himoya qilish haqida o'ylanmagan. Milliy xavfsizlik agentligi, Markaziy razvedka boshqarmasi, FBR, korporatsiyalar, farmatsevtika kompaniyalari sotuvdan shunchalik ko'p dorilar olib tashlaganlardan keyin ularga ishonish o'zingni o'limga hukm qilish bilan barobar. Farmatsevtika kompaniyalari haqiqatan ham emlashdan katta pul ishlashadi. Vaksina bozori 24 milliard dollarga baholanmoqda. Katta summa bu, ammo shuni yodda tutish kerakki, 94-yildan 2013-yilgacha AQSh vaksinalari bo'lg'usi 380 trillion va to'g'ridan-to'g'ri 295 milliard xarajatlarni kamaytirishga imkon berdi. Ba'zida zararli dorilar xavfli ta'siri tufayli bozordan yo'qotiladi. Ammo vaksinalarda bunday emas. Ular qat'iy nazorat qilinadi, chunki odamlar ularga muhtoj va ko'pincha ular kasalliklarni davolash uchun emas, balki ularning oldini olish uchun qo'llanadi. Kerakli miqdorni topish va vaksina haqiqatan ham ish berayotganiga ishonch hosil qilish uchun u ko'p marta sinovdan o'tkaziladi. Kanada va Qo'shma Shtatlarda bu testlar 10 yildan 25 yilgacha davom etishi mumkin. Shundan keyingina vaksinalar dunyo yuzini ko'radi. Sotuvga chiqarilgandan so'ng uning samaradorligi nazorat qilinadi. Qiziq ma'lumot. Vaksinadan halok bo'lish ehtimoli milliondan 1 va bu chaqmoq urishidan o'lish ehtimolidan 10 barobar kamroq. Videoga like bosing. Izohlarda o'z fikr mulohazalaringizni qoldiring. Expert Media kanaliga obuna bo'ling. Eng qiziqarlilari faqat bizda.